Amerikası Bank Moliya Akademiyasında Davlat Soliq Komitəsi və İnnovasyon Rivojlanış Vazirliyi xodimlər iştirakıda yangi tahrirdagi Soliq Kodeksi muhakeməsi bolub ötdü. Ma'lum ki, soliq yükünü kamaytirish, biznes uchun qulay sharoit yaratish, yashirin iqtisodiyotga barham berishning yagona yo'li. Halol va insofli soliq to'lovchi esa mamlakat taraqqiyotining tayanchi. Soliq kodeksining yangi tahririda soliq organlari bilan soliq to'lovchilar o'rtasidagi munosabatlarni butunlay yangi tamoyilda joriy etish orqali idoraning yig'uvchi maqomini tahlilchi maqomiga o'zgartirish ko'zda tutilmoqda. Unga ko'ra tekshiruvlar, tahlillar asosida amalga oshiriladi. Yangi tahrirdagi soliq kodeksining loyihasini yanada mukammallashtirish maqsadida oliy ta'lim muassasalarining professor o'qituvchilar bilan muhokama qilish qo'yilgan. Maqsadimiz professor o'qituvchilarning ilmiy fikrlarini ham inobatga olish, ya'ni mukammallashtirish, insofli soliq to'lovchilarni qo'llab-quvvatlash, demak, prinsipi asosida ishlab chiqilgan risk deymiz. O'sha riskiga qarab bo'lish, ya'ni agar 3 ta kategoriya bo'lyapti, bu yashil, sariq va qizil yo'lakcha deb belgilab qo'yilgan prinsip mexanizmi aynan bu nimani beradi? Bu eng birinchi navbatda insofli soliq to'lovchilarni qo'llab-quvvatlashni beradi. Ya'ni yashil yo'lakchaga tushadigan o'sha tadbirkorlarimiz, tadbirkorlik subyektlari umuman tekshirilmaydi. Soliq qonunchiligida amaliyotda birinchi bor investitsion soliq kreditlari amaliyoti joriy etilmoqda. Buning o'ziga xos xususiyati shundaki, global innovatsion indeksda eng yuqori ko'rsatkichlarni qayd etgan mamlakatlar ham soliq krediti amaliyotidan foydalanadi va aynan soliq krediti mamlakatlarni innovatsion rivojlanishlariga xizmat qiladi. Yangi kodeksda ortiqcha to'langan soliqni qaytarish yoki hisobga olish bo'yicha mexanizmlar joriy etilmoqda. Jumladan, soliq to'lovchining ortiqcha to'lovini qaytarib berish muddatidan o'tgan har bir kun uchun davlat soliq xizmati organlari tomonidan penya to'lash tartibi ko'zda tutilmoqda. Muhokamalar jarayonida xalqaro tajribaning e'tiborga olinmagan jihatlari professor o'qituvchilar tomonidan o'rtaga tashlandi. Rivojlangan davlatlar amaliyotini qaraydigan bo'lsak, ayrim og'ishlarni ham kuzatishimiz mumkin. Masalan, 170 ga yaqin davlatda daromad solig'i bo'ladigan bo'lsa, shundan 150 tadan ortig'ida daromad solig'ining progressiv mexanizmi bor. Yashash minimumi, iste'mol savati degan narsani hisobga oladigan soliq kodeksining minimal chegirma degan tushuncha bor. Bu narsalar soliq kodeksida hisobga olinmagan. Bu soliq kodeksida ko'zda tutilishi kerak bo'lgan muhim elementlardan hisoblanadi. Bundan tashqari, butun dunyoda hozir yashil soliq siyosati degan tushuncha bor, Green Tax Policy. Bizning soliq kodeksimizda atrof muhitni muhofaza qilish, ekologik masalalarni soliq mexanizmi vositasida tartibga solish masalalari ko'tarilmagan. Bu jahon amaliyotida keng qo'llaniladigan mexanizmlardan samarali foydalanish soliq qonunchiligini bosqichma-bosqich takomillashtirishdagi muhim jihat sanaladi. Narxlarni bozor narxlari bilan solishtirganda obyektiv shakllanish ustidan nazoratni amalga oshiradi.